5 nafar farzandim shu yerda tug'ilgan. Menda guvohnoma bor edi, lekin farzandlarimda yo'q. Shuning uchun biz qo'rqib ketyapmiz. Mening kichik non ishlab chiqaruvchi do'konim bor, lekin do'konim 4 kundan buyon yopilgan. Harchand men ketishni istamayman, lekin oilam menga bu yerdan ketishimni maslahat berdi. Juda dard chekyapman. 28 yilimni shu yerda o'tkazdim. Lekin bugun bu yerda o'tkazgan 28 yilimiz uchun haq to'layotganga o'xshaymiz. Alloh marhamati bilan nonimni mashaqqatli mehnat evaziga topganman. Hech qachon Pokistonga yuk bo'lmaganman. Pokiston menga milliy guvohnoma bergan, ammo shunga qaramay ham ketishga majburman, chunki ular meni afg'on deb bilishadi va ketishimni so'rashadi. Men bu yerda unutilmas 45 yilni o'tkazdim, lekin endi hammasi tugadi. Men juda xafaman. Ishlarim to'xtab qolgan. Men qishda Afg'onistonda nima qilaman deb xavotirdaman. U yerda hech narsa qila olmaymiz, chunki u yerda havo juda sovuq. Agar bizda bu yerda yana 3 oy yoki 4 oy o'tkazish uchun imkon berilganda juda yaxshi bo'lardi.